konstitusiya referendum saylovga da'vat bo'ldik, keldik juma kuni. Mana hayotda ko'rdik saylov uchastkalarini. Kecha Samarqandga bordik, Samarqandda ham hayotdagi uchastka saylov imolarini ko'rdik. Katta o'zgarishlar bor. Hamma narsa saylov imolari tartibda ko'p yaxshi tashkil qilingan. Ko'rib xursand bo'ldik. Katta o'zgarishlar bor O'zbekistonda, Samarqandda bo'lsin, Toshkentda bo'lsin. Bu o'zgarishlarni ko'rib, ya'ni ko'p xursandman, ya'ni mamnun bo'ldim. Mana bugün jamoat fondi imosi mana uchrashdik, mana hamkorlik imolarida gaplashdik. Mana kelgusida bu hamkorligimiz tag'in kuchayadi. Bordi keldimiz kuchayadi. Mana bu yosh avlodlarni ham mayatga kelsak, mayatdan ham uyatga borishsa, aloqalar bordi keldi, ko'paysa yaxshi bo'ladi.